Butun dunyo kinosanoati vakillari Gollivudga intilgan bir vaqtda Bollywood yulduzlarining Gollywood filmlarida suratga tushishini rad etishga nima sabab bo'lgan? Eng qizig'i rad etilgan rol yoki aynan shu filmlar dunyo miqyosida mashhurlikka erishgan filmlar qatoriga kirganiga nima deysiz? Demak, qahramonlarimiz bilan tanishing. Shohrukh Xon, Bollywood qironi bir qancha mashhur va taniqli mukofotlarga sazovor bo'lgan Xarobadan chiqqan millioner filmidagi Anil Kapoor gavdalantirgan rolni ijro qilishdan bosh tortgan. The right answer. Aktyor endilikda filmning muvaffaqiyatli chiqqanini e'tirof etsa ham, bu vaqtda taklif qilingan rol unga to'g'ri kelmaydi deb o'ylaganini bildiradi. Deepika Padukone. Padukoneyga Forsaj 7 filmida suratga tushish taklifi kelib tushgan, lekin u vaqtda Ram va Lilla filmining suratga olish jarayoni bo'layotgani sabab aktrisa taklifni rad etishga to'g'ri kelgan. Bu haqda gap ketganda u afsuslanmasligini, o'sha vaqtda hammasini yarim yo'lda tashlab keta olmaganini sabab qilib keltiradi. Ram va Lilla filmidagi ijrosidan faxrlanishini bildiradi. Deepikaning Gollivuddagi debyuti Vin Diesel bilan bo'lgan 3X Xander Cage'ning qaytishi filmi hisoblanadi. Irfan Xon, aktyor sal qolsa rejissyor Christopher Nolanning Interstellar filmida rol ijro qilgan bo'lardi. Ritik Roshan, aktyor ish jadvalida bo'sh vaqt bo'lmagani sabab hamkasbi Aishwarya Rai rol ijro qilgan Pushti Panther 2 filmida suratga tushish taklifini rad qilgan. Aktyor Vicente rolini o'ynashi kerak edi. Aishwarya Rai Troya filmidagi Brissanda qahramonini gavdalantirishdan bosh tortgan. Bunga ssenariyga ko'ra Brad Pitt bilan ijro qilinishi kerak bo'lgan sahnaning yoqmagani sabab bo'lgan. Azizlar, UZ TV'dan uzoqlashmang va albatta qo'ng'iroqni bosib qo'ying. Shunda siz yangi videolar haqida birinchilardan bo'lib xabar topasiz.